Ha? Yoqmadimi? Nomus qildingmi? Nomus qilish qo'llaringdan keladigan bo'lsa, mana endi ko'rasan. Ko'ylak ishtonimni avtobusni asalokasiga olib chiqmayman. Meni ham onangnikidan jo'natmoqchimisan? Yo'q. O'g'rima. Hali meni dunyoda qiladigan ishlarim juda ko'p. Ha, hali shoshmaydilaring. Ha, bitta qiz olib sallanib kuydirmasam kerak. Dadajon nima? 3 kunlik omonat ona deb 1 yilgacha qora ko'ylakda yurishimiz kerakmi? Surishtirish kerak dadam. Opa, qo'yib qolib ketadi. Uni kampirni olgandan keyin kurabzorga borib yaxshilarga deb tursa o'lmaydi. Nimani? Soqqanlarida kuyovlarni aroqlardan paxtaga tomizib turib, sigirni yelini artallar. Kelayi? Labba. Avda bo'lib sigirni sutini ichganlar kayf qilib yuradi. Voy tavba. Ne o'ti? Qaralaring, ha? Bu xotinni men olamanmi, salla olasanmi? Hey. Qani voy? Xo'sh. Bu xotin oladi deb eshitdim. Agar shu rost bo'lsa, xotin oladigan bo'lsang, bu qulog'ing bilan bu qulog'ingni eshitib qo'y. Xotin olsang, o'zimni olasan. Barakato. Voy, shunga keldingmi? Man qara. Sen halicha semirib, dumaloq ketibsan, meni razmurimga to'rga. Qani voy, o'zing bilasan-ku, men hatto mehmonga borsam, o'zimni qoshig'im, pelimdan boraman. Birov qo'l atgan sochiqqa o'lsam ham artmayman. Bu ahvolda seni ikki dunyoda ham er olmaydi. Odamzotning yolg'iz yashashi umridan 13%ni yulib ketadi. Ha, yolg'izlik erkakmi, xotinmi bunga qaramas ekan. Asab sistemasi yemirilar ekan. Va ishtaha bo'g'ilar ekan, havas so'na boshlar ekan. Lekin xotini bor yoki eri bor xotinlarni aksincha hayotga intilish kuchi bor. O'ziga orom berish, og'naqa yaxshi kiyinish. Xullas kalom eri bor xotinlarni umri uzoq bo'lar ekan.